Izdagi elektromobilni qaysi pulingizga oldingiz, Hoji opa? Nima edi? Feramon sotib oldim. Bo'ladigan gapdan gaplashaylik. Statistika bo'yicha ajrimlar soni juda ham yuqorilab ketibdi. Guli opa, sizga alohida vazifa. Feromonlarning partiyasini sal kattaroq tushiring. Narxini ham sal arzonlatsangiz, qishloqdagi ayollar olib, oilalar ajrimlar soni sal kamayarmidi? Sen bilan mana shu masalada gaplashmoqchi edim. Katta partiyada mol kelyapti. Shuni bitta Instagramga qo'yib reklama qilib berishing kerak. Reklamadan muammo yo'q. Uni o'zimiz hal qilamiz. Menga qarshi urush ochishga o'yin allaqachon boshlangan. Bizga ta'zim qilib, tirjayib turganlarni qo'llariga qaragin. Qo'llarida changallab turgan loyini yuzimizga chalpishga harakat qilishadi. Tuzimizni yeb, tuzlig'imizga tupurishadi.